Shoshma. Agar ism yozsam, men qotilga aylanamanmi? Baribir hech nima bo'lmaydi-ku. Kecha Senjukudagi savdo markazi ko'chasida 6 kishini o'ldirgan jinoyatchi bugun bog'chada yosh bolalar va tarbiyachini garovga olib qamalib oldi. Gumonlanuvchi 42 yoshli Kuro Otaharada bo'lib, hozirda u ishsiz ekan. Tez orada politsiya muzokaralarni boshlaydi. Kuro Otaharada 40 soniyadan keyin yurak xurujidan o'lishi kerak. Shoshmang, bu yerda nimadir bo'lyapti. garovga olinganlar tashqariga chiqmoqda. Barchasi sog' va omon. Maxsus kuchlar harakat boshlashmoqda. Jinoyatchini hibsga olishdimi? Nima? Tushunarli. Tezkor xabar. Hozirgina jinoyatchi bog'cha binosida o'lik holda topilgani ma'lum bo'ldi. Aytiraman, jinoyatchi o'libdi. O'libdimi? Kuro Otaharada. Maxsus guruh ma'lumotiga ko'ra, ish otishmasiz yakunlanibdi. Balki jinoyatchi o'z joniga qasd qilishga qaror qilgandir. Guvohlarning aytishicha, u birdaniga behush holda yerga yiqilibdi. Yurak xuruji. Yo'q, bu shunchaki tasodif. Bu tasodif bo'lishi kerak. Voy. Ha,